O'zi opam to'g'ri aytgan ekan. Bizni uyimiz onam ishtonini ichida. Do'stlar, mana bugun uzoq qishloqda yashaydigan bir ona va ikki qiziga yordam berganmiz. Bugun yana bularga mana sovg'alarimiz bilan keldik. Bulardan intervyu olamiz. Yaxshimisizlar? Yana keldinglarmi? Kelinglar. Mana onani o'zlari kelyaptilar. Onam bizdan xursandmisiz? Bir duo qiling. Rahmat onangga. Boshqalarga ming la'nat. Tikka aytaver. Ko'timni kavlamasin. Tikka ayt, xo'pmi? Onamni o'ynashi tatarni uyi kuysin iloyim. Jo'ra, sen meni axtarma. Hasan aka, men sizdan xafa emasman. Shu joylarga keldim, uy joy qildim, yo'q qilmadim hali. Onajon, sizni kuzatib yurganlar juda ko'p. Ular hammasi mehribonda. Mana shu tabakani bir reklama qilib beringchi. Nima go'sht bu? Tovuqmi, xo'rozmi? Bilmas. O, qayerdan bilayman? Buni hidlab olingizlar, anovsi bo'ladi-da. Men Rossiyada yurib, o'zbekchani bilmayman, ruschasiga anovsi bo'ladi. Tuzi ham yaxshi emas. Biz bunga zirra sepadi, bir narsalar sepadi, tuz sepadi. Keyingi safar poda go'sht olib kel. Xo'p, xo'p, xola, xo'p, xo'p. Qizlar, sizlar nima deysizlar? Men bu yoqdaman. Tikka tikka gapirgin, qo'rqmagin, onamni o'ynashi degin. Ha, mening gapim bor. Menga qaranglar, O'rta saroy ahli, Chirchiq ahli. Meni orqamdan gapiribsanlar, jinni debsan, g'ilay debsan. Qayta ko'rding meni jinniligimni? Qaysi balansidan spravkamni olib kelib beruvding? O'zi opam to'g'ri aytgan ekan. Bizni uyimiz onam ishtonini ichida. Singlimni jahli bekorga chiqmaydi. Uyqu bermaysizlar. Shunga jahli chiqib ketaveradida. Sizlar ketaverasizlar. Onam ham ketadi, dadam keladi. Dadam ketgan joyidan qaytib Dadang kelmaydi. kelmaydi, tatar xotiniga ketgan. Mana aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, mana shu qizlarimiz shu uylarda yashashadi. Ha, Chayon ilonlarga to'lib yashaymiz. Uyqu bersin, ayting. U ham bo'ladi xolajon, xalqimiz mehribon, bolajon xalq o'zlarini bolalaridan ortsa, sizlarga o'xshagan tekinxo'rlarga albatta uy olib beradi. Mana shu pastda karta raqamlaringizni qo'yamiz. Qanaqa karta? Sim kartamni qo'yasiz. Sim karta? Ha, menga qaranglar sizlarga. Men boshlang'ich to'lovini to'lab berganim bilan, lekin o'zlaring ishlab pul topib to'lashlaring kerak. Ish kerak. Ish kerak. Qizlarimga ish kerak, ishlamoqchi. Chirchiq ahli. Menga ish kerak. Smena. Kechqurun bo'lsin. Ertalabga sog'ligim to'g'ri kelmaydi. Dilbar, kechkisi men qanaqa ish? Yotib, mazza qilib pul ishlayotgan ish. Ey qizlar, orqalaringni tozalab yuringlar. Meni sasiq deysan, siqirt deysan, terlaydi deysan, cho'milmaydi deysan. Men terlab yursam ham vlajniyim bor. Artinib yuraman. Senlarga o'xshab sasimayman. Hozir issiq-ku, cho'milib yursanglar bo'lmaydimi? Kerak bo'lsa vannamiz ham bor. Lekin cho'milmaymiz, allergiyamiz bor. Vlajniyda yaxshida. Ha. Hidi xushbo'y. Mana hidlaysizmi? Mana. Mana. Ey, ey, rahmat, o'zi shundoq kelib turibdi. Sizlarga ham boryaptimi, bilinyaptimi edi?